Hurmatli treyderlar, trade qilishdan oldin o'zingizga shu 5 ta savolni bering. Agar shuni bittasiga javobingiz bo'lmasa, trade qilishga shoshilmang. Birinchi navbatda bozor tahlili. Bozorni tahlil qilish, o'suvchi yoki tushuvchi trendligini aniqlash va muhim narx darajalarini belgilab olishingiz kerak bo'ladi. Va eng muhimi, siz yangiliklardan xabardor bo'lishingiz kerak. Har bir yangilik narxlarni keskin o'zgarishga olib kelishi mumkin. Ikkinchi qadam narx уровень larini belgilab olish. Support yoki resistance liniyalarini belgilab oldingizmi? Savdoga kirayotgan nuqtangiz zonasi kuchlikmi yoki yo'qmi? Va oxirgisi esa, siz retest va fakelarni inobatga oldingizmi? Uchinchi qadam risklarni boshqarish. Siz trade ochayotganda stop loss o'rnatdingizmi? Agar o'rnatmagan bo'lsangiz, bozor bir soniyada sizni yo'q qilishi mumkin. Professional treyderlar har doim stop loss bilan ishlashadi. Sizchi? To'rtinchi qadam aniq reja va plan. Qachon сделка ga kirishingiz va chiqishingizni aniqlab oldingizmi? Sizga foyda ko'rsatganda to'xtaymiz, bitimni yopamiz. Agar narx sizga qarshi harakatlanganda esa stop loss orqali to'xtatamiz. Beshinchi qadam hissiyotlarni boshqarish. Bu tradingda eng asosiysi hisoblanadi. Qo'rquv va o'ch olish treyderning eng katta dushmani. Siz strategiyaga amal qilasizmi yoki impulsiv harakatlanasizmi? Yo'qotishlardan keyin sizda o'ch olish maqsadi bormi? Agar hech bo'lmaganda bitta shubha paydo bo'layotgan bo'lsa, xatolarni ko'rib chiqish kerak. Savdolaringizni aniq va hissiyotlarsiz olib borishni o'rganmoqchimisiz? Bizning jamoaga qo'shiling, hammasini tushuntirib beramiz.